Ha, qizim qo'ng'iroq qildi. Ovozida hayajon. Sizni ko'rishga bormoqchiman, onajon. Kecha o'tsam bo'lardi. O'g'limning mazasi yo'q. Sindiribdi qo'lini. Bilasiz-ku, o'zi sho'x. Qarasang bo'lmasmidi deb urishdi dadasi. Bir nima bo'lsa menga yopishadi hammasi. Beparvosiz deb rosa javradilar qaynonam. Yaxshiyam dam olishga ketgan ekan qaynotam. Ovsinim ham tug'dim deb qo'lini urmaydi ishga. Supur, sidir, kir ovqat ko'milganman yumushga. Oyijon, yon qo'shdimchi. Erimni bir ayol bilan ko'ribdi. Shu kunlarda o'zi ham boshqacharoq yuribdi. Og'riyapti simillab negadir chap kuragim. Biron dori ichsammikan? Sanchiyapti yuragim. Keyingi haftalarga bir oz bo'shab qolaman. Bolalarni bog'chadan olaman, boraman. Bir xalta olma, uzum, ha, aytgancha pishiraman qatlama, anjir olib beraymi? Nima yeysiz? Ayting-da. Endi qon bosimingiz oshmay qoldi yaxshiyam. Mol yog'i, quyruq yog'in yemang endi astiyam. Qon bosimim hayvon yog'idan ham oshadi. Bolalaring o'y tashvish dog'idan ham oshadi. Ovozingni taniboq dori ichib olgandim. Bir g'amin aytmasaydi deb tashvishlarda qolgandim. Qilib beraymi? Yog'siz go'shtdan chuchvara, qattiq ko'katlar solib ichib olardingiz-da. Ha, oyijon, shodlik eliksiri bor deydilar shokoladda. Yesangiz olib beray, eng yaxshisidan bir xalta. Voy qizalog'im, shokoladdan har kuni olib ye o'zing. Qaynotangga, eringga kulib tursin yuz ko'zing. Tashvishingni o'yingga ko'mib kelgin, jon qizim. Mening oldimga faqat kulib kelgin, jon qizim. Qaynonangni samimiy salomini olib kel. Eringning faqat shirin kalomini olib kel. Yomonlab kelsang men ham yomon ko'rib qolaman. Uchrashganda ularga qovog'imni solaman. Keyin yana o'zingga qiyin, ninalarin sanchishar. Seni bir chivin chaqsa, meni jonim achishar. Bolalaring haqida ham eshitay yaxshi xabar, yiqilmasin, sinmasin, o'zing ham bo'lma kasal. Eringga ham kuyinma, g'amdan so'ladi yurak. O'zingni ehtiyot qil, ha erga sog' xotin kerak. Jon bolam, jigar go'sham, qilgin sabr va qanoat, kelgin biznikiga ham, ering bersa ijozat. Bir yozilib ketasan, marhabo ham keladi. U she'r aytsa, kelinoying o'yin tushib beradi. Bizni uyda yashash yo'q keng dunyo tor qilib, qo'shiq aytib beraman, uxloqni dutor qilib. Xalta palta ko'tarma, suyunsin desang onam, yuragingni to'ldirib, quvonch olib kel, bolam.